agar birovning tashvishi seni ham tashvishga solsa, bilki hali tabiating toza ekan. Agar o'zingdan boshqalarda ham go'zallikni ko'ra olsang, bilki ichki dunyoing go'zal ekan. Agar birodarlik rishtalarini muhofaza qila olsang, bilki sen uchun nurli yo'llarda doim hamroh topiladi. Agar o'zingdan boshqalarga ham yaxshilikni xolis qila olsang, bilki sen vafoga juda yaqinsan. Bilgin, aybsiz do'st qidirgan yolg'iz yashaydi. Nuqsonsiz juft izlagan bo'yda o'tadi. Qiyinchiliksiz yor istasang, istab yuraverasan. Labingni faqat ikki narsaga ishlat. Biri tabassum, ikkinchisi sukut. Tabassum mushkul ishlarni hal qiladi. Sukut esa mushkul ishlarni o'tkazib yuboradi. Shayx Shahroviy.